Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi BMW X6 avtomobilini havola etamiz. Ushbu avtomobil 333 ta ot kuchiga ega bo'lgan 3 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan. 0 dan 100 km/soatgacha 5.7 sekundda tezlanadi. Avtomobil ichki qismi to'liq qizil rangli charm bilan qoplangan, old o'rindiqlar elektroprivodda isitish hamda eslab qolish funksiyalariga ega. Akustik tizim Harman Kardon. Mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Tom to'liq panorama, 360 gradus kamera, avtoparkovka, parkovkadan chiqishga yordam funksiyasi, cruise control, 4 zonali klimat kontrol, orqa o'rindiqlar isitish funksiyasi va undan tashqari juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalar bilan jihozlangan. Ushbu avtomobil haqida yana to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.